Yevropadagi eng yirik daryolardan bo'lmish Ural daryosi to'g'oni yorilishi va suv sathi keskin ko'tarilishi oqibatida Rossiya va Qozog'istonda jiddiy tabiiy ofat yuzaga keldi. Bu 21 asrdagi Rossiyada yuzaga kelgan eng talofatli tabiiy ofat ekani aytilmoqda. Qozog'iston prezidenti esa ofatni oxirgi 80 yildagi eng yirigi deb atagan. Ushbu videoda tabiiy ofat qanday boshlangani va ikki davlatda uni bartaraf etish uchun nimalar qilinayotgani haqida gapiramiz. Rossiya janubida ofatdan asosan Orsk shahri aholisi zarar ko'rdi. Shahar ma'muriyati 5 aprel kuni mahalliy vaqt bilan soat 18:00 da to'g'on buzilishi xavfi tufayli aholi evakuatsiya qilinishini e'lon qilgandi. Aholiga hujjatlarni to'plash va 6 ta vaqtinchalik joylashtirish markaziga ko'chib o'tish tavsiya qilindi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, Orenburg viloyatida ob-havo isishi tufayli daryolardagi suv sathi keskin ko'tarilgan. Oqibatda 95 ta aholi punkti hududida 1825 ta turar joy binosi va 5242 ta tomorqa yerlari suv ostida qolgan. 4-aprelga o'tar kechasi Ural daryosidagi Iriklinskiy suv omborida suv oqimi sekundiga 890 dan 1672 kub metrgacha ko'tarildi. Viloyatda toshqin boshlangan kuniyoq favqulodda holat rejimi joriy etilgan. Rossiya favqulodda vaziyatlar vaziri anomal suv toshqinlari tufayli Rossiyaning 39 ta regionida 10 mingdan ortiq uyni suv bosgani haqida ma'lum qilgan. Ammo eng og'ir vaziyat Orenburg oblastida kuzatilmoqda. Bu yerda Orskdagi 2 to'g'on buzilgan. Orskdagi to'g'on qurilishi 2010 yilda boshlangan. Obyekt 2014 yilda foydalanishga topshirilgan. To'g'on shaharni aynan kuchli suv toshqinlaridan himoyalashi kerak edi. Bu yerda oldin ham uylar suv ostida qolgandi. Agentstva nashri aniqlik kiritishicha to'g'on qurilishi 910 million rublga tushgan. Orskning o'sha vaqtdagi rahbari Viktor Frans to'g'on bundan buyon suv toshqinlari vaqtida suv bosishi xavfini butunlay aritishini ma'lum qilgandi. Bu yilgi suv toshqini to'g'on mustahkamligi uchun ilk va jiddiy sinovdir deb yozgandi shaharning hozirgi meri Vasiliy Kazupitsa to'g'on buzilishidan 2 kun oldin. Rossiya qurilish vaziri Irek Fayzulin Orskda to'g'on qurilishini tanqid qilib, toshqinda to'g'on emas, shunchaki tuproq uyumi yorilganini aytgan. Bu damba emas, 10 milliard rubl turmaydi. Axir u 10 kilometrga cho'zilgan. To'g'on suv 5.5 metrga ko'tarilguniga qadar bosimga dosh bergan. Suv esa 10 metrga chiqib ketgan. Katta tezlikdagi juda ko'p miqdorda suv to'g'onga emas, o'zandagi tuproq qatlamiga bosim qilgan degan vazir. Fayzulinga ko'ra, vazirlik mutaxassislari allaqachon Chinakam to'g'on loyihasi ustida ishlamoqda. Vazir suv toshqini to'g'onni kemiruvchilar kemirgani oqibatida boshlangani haqida versiyani kulguli deb atagan. Kuchli suv toshqini tufayli birinchi to'g'on buzilishi 5 aprel kuni kechqurun Ural daryosining chap sohilida ro'y berib, Orskning eski shahar hududi suv ostida qoldi. To'g'on buzilishigacha ushbu hududdan 3000 ga yaqin kishi ko'chirilgandi. 6-aprel tongiga kelib, yana 700 dan ortiq odam xavfsiz hududlarga ko'chirilgan. 2000 dan ortiq uy suv ostida qolgan. 6-aprel kuni Orsk shahar meri suv 2-3 hafta tark etmasligini ma'lum qildi. Shanba kuni tergov qo'mitasi Orskdagi to'g'on qurilishida xavfsizlik qoidalarining buzilishi va ishga sovuqqonlik bilan qarash moddalari bo'yicha jinoiy ish ochdi. Mahalliy prokuratura to'g'on yorilishi gidrotexnik inshootni belgilangan holatda saqlashga qaratilgan chora-tadbirlar o'z vaqtida amalga oshirilmagani tufayli sodir bo'lganini bildirgan. Shahar rasmiylari Ural daryosida suv sathi to'g'onning loyihaviy darajasidan 4 metrga ko'tarilganini ma'lum qilishgan. To'g'on daryodagi suv sathi 5.5 metr bo'lishiga mo'ljallangan. Suv esa toshqin tufayli 9.6 metrgacha ko'tarilgan. 6-aprel kuni kechqurun suv ko'payishda davom etib, birinchi to'g'on buzilishidan qariyb 1 kun o'tib, ikkinchi to'g'on ham buzildi. Bu safar Ural daryosining o'ng sohilini suv bosa boshlagan. Bundan Rabochiy va Nikel posyolkalari jabrlangan. Zudlik bilan aholini evakuatsiya qilish ishlari boshlangan. Shundan keyin Vladimir Putin favqulodda vaziyatlar vaziri Aleksandr Korenkovga tezda Orenburg oblastiga yetib borishni buyurdi. Orenburg gubernatori Denis Pasler 6-aprel kuni kechqurun suv toshqinlarini hudud tarixidagi eng kuchlisi deb atadi.
Avvaliga Orskni suv ostida qoldirgan suv toshqini Orenburggacha yetib keldim. Shahardagi uylarni suv bosa boshladim. Orenburg hududida Uraldagi suv sathi kritik darajadan 60 cm ko'proqqa ko'tarilgan. Shahar rasmiylariga ko'ra 10 aprel kuni Orenburg hududida Uraldagi suv sathi 1000 cm'dan oshgan. Undan oldingi kunda bu hududda suv sathi qariyb 1 metrga ko'tarilgandi. Gidrologlar yaqin kunlarda Orenburg hududida Ural suvi kuniga 30-70 cm'dan oshishini prognoz qilmoqda. Ural irmoqlaridan biri Sakmara daryosi suv sathi 813 cm'ga yetgan. 870 cm xavfli nuqta hisoblanadi. Orenburg gubernatori Denis Passer uylarni suv bosishi xavfi ostida bo'lgan aholi vakillarini evakuatsiya bo'lishga chaqirdi. U Ural va Sakmara daryosi bo'yidagi hududlarni suv bosish xavfi ostidagi hududlar deb aytgan. Orenburg shahri va shu nomli rayonda suv bosib bo'lgan hududlar aholisini evakuatsiya qilish ishlari olib borilmoqda. Bular asosan dala hovlilaridan iborat fasyolkalardir. Hududda jami 865 kishi evakuatsiya qilingan, 58 kishi, jumladan 22 nafar bola vaqtinchalik joylashtirish markazlariga olib ketilgan. Bu vaqtda Orsk shahri hududida Uraldagi suv sathi pasayishni boshladi. 10 aprel tongida suv sathi 899 cm'gacha tushgan. Aprel oyi boshida suv bosgan Orsk va unga yondosh aholi yashash manzillaridan suv chekina boshlagan. Iriklinski suv omboriga suv qo'shilishi kuniga 259 kubga pasaygan. 10 aprel tongida bu soniyasiga 1226 kub metrni tashkil etayotgan, undan suv chiqishi esa soniyasiga 1342 metr kub edi. Orsk shahar meri Vitaliy Kozipitsaning so'zlariga ko'ra, shahardagi 136 ta turar joyda suv qolmagan, 6793 ta uy esa hamon suv bosgan holatda qolmoqda. Orskdagi toshqindan jabr ko'rgan yuzlab aholi mitingga chiqdi. Rasmiylar aksiyani noqonuniy deb e'lon qildi, ammo yakunda shahar meri va Orenburg viloyati gubernatori mahalliy aholi bilan uchrashdi. Gubernator jabrlanganlarga 10000 rubldan tarqatilishini ma'lum qilgan. Bu 1000 dollar atrofida pul degani. Namoyishchilar to'lovlar hajmidan noroziligini bildirdi. Shuningdek, to'g'on falokatga sabab bo'lgan qoida buzarliklar bilan qurilganini aytishdi. Yig'ilganlar Rossiya prezidenti Putinga yordam so'rab murojaatnoma yozgan. Hozirgacha 6000 dan ortiq odam evakuatsiya qilingan. Ulardan 1500 ga yaqini bolalar. 1200 dan ortiq evakuatsiya qilinganlar vaqtinchalik joylashtirish markazlarida yashamoqda. Iriklin suv omboridan Ilek qishlog'igacha bo'lgan Ural daryosi bo'yida vaziyat 25 apreldan oldin normallashishi kutilmayapti. Ural daryosidagi suv sathi ko'tarilgani Rossiya bilan chegaradosh bo'lgan Qozog'iston shimolida ham suv toshqinlari keltirib chiqargan. Yevropadagi eng uzun 3-chi daryo bo'lgan Ural suvlarining katta qismi Qozog'istondan ham oqib o'tadi. Bu mamlakatdagi 5 ta daryo aynan Uraldan suv oladi. Daryo oxiri Kaspiy dengiziga borib quyiladi. Qozoqlar daryoni Jayiq, ya'ni yoyiq deb atashadi. Bu daryoning eski nomi ham hisoblanadi. Keng ko'lamli suv toshqinlari oqibatida Qozog'istonda 70 ga yaqin aholi yashash punktlari tashqi dunyodan uzilgan. 86 mingdan ortiq qozog'istonliklar halokat hududlaridan evakuatsiya qilingan. Mamlakat prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayev buni Qozog'istondagi so'nggi 80 yilda sodir bo'lgan eng yirik tabiiy ofat deb atadi. Qozog'istonning 17 ta oblastidan 10 tasida suv toshqinlari munosabati bilan mahalliy miqyosda favqulodda vaziyat rejimi amal qilmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lumotiga ko'ra, falokat hududidan 86 mingdan ortiq kishi xavfsiz joylarga ko'chirilgan. Shundan 29 ming nafari bolalar. Atirau oblastida toshqinlardan eng ko'p jabr ko'rgan regionlar qatorida. Atirauning Kulsara shahrida yashovchi odamning BBC'ga ma'lum qilishicha, shahar aholisi mustaqil evakuatsiya bo'lmoqda va aholi yashash manzilini toshqindan o'zlari himoya qilmoqda. Harakatga keltirilgan barcha texnikalar o'zimizniki va ijaraga olingan. Suv shaharga kira boshlaganida hokimlik odamlari xalq orasida emasdi. Odamlar hokimiyatga borib eshiklarni taqillatishdi. U yerda hech kim yo'q edi degan suhbatdosh.
Uning so'zlariga ko'ra, shahar rasmiylari toshqinga hech qanday tayyorgarlik ko'rmagan. Masalan, shaharni mustahkamlash uchun maxsus texnikalar ajratmagan va qo'shni Aqto'be oblastidan suv oqib kelgan kanallarni tozalamagan. Bungacha 20 kun oldin Rossiyaga suv o'tkazilganida va Aqto'beda toshqin boshlanganida qandaydir choralar ko'rishimiz uchun bizni ogohlantirishgandi. Ammo biz ko'rdikki, hokimiyat tayyorgarlik ko'rmagan. Kanallar chiqindiga to'lgan, ayrimlari esa umuman yopiq bo'lgan. Mahalliy tadbirkorlar suvni o'z xo'jaliklariga yo'naltirish uchun bu kanallarni to'sishgan deya fikrlarini bildirgan Kulsarada yashovchilardan biri. Shaharliklar o'zlari kelishgan holda shaharni himoyalash va to'siqlarni mustahkamlashga kirishgan. Evakuatsiyaga qadar sohilda suv sathi ko'tarilayotganini ko'rdik, ammo biz suv shaharga kirmaydi va barchasi hokimiyat nazorati ostida deb o'ylagandik, deya hikoya qiladi suhbatdosh. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabariga ko'ra, qator regionlarda suv toshqinlari pik nuqtadan o'tgan. Bugungi kunda Aqmola, Aqto'be, Atirau, Kustanay, Shimoliy Qozog'iston, Sharqiy Qozog'iston va Pavlodar oblastlarida 3400 dan ortiq uy suv ostida qolgan. Bundan tashqari 69 ta aholi yashash manzillari tashqi dunyodan uzilib qolgan. Qozog'iston shimolida joylashgan shahar va qishloqlar suv bosh xavfi ostida qolmoqda. 10 aprel kuni Qozog'iston bosh vaziri Oljas Bektenov yaqin vaqtlar ichida suv toshqinlarining ikkinchi to'lqini kutilayotganini ma'lum qildi. Rossiyadan Atirau va Uralsk shaharlariga ko'p miqdorda suv kelmoqda. Jayiq daryosidagi murakkab vaziyat saqlanib qolmoqda. Bugun Jayiq daryosida suv sathi 7.2 metrni tashkil etgan va har kuni ko'tarilmoqda. Xavfli daraja 8.5 metr. Xavfli suv sathini ushlab turishga imkon beruvchi himoya to'g'onlari o'rnatildi. Hozirda asosiy vazifa Uralsk va Atirauni himoya qilish, degan Bektenov. Bosh vazir shahar muhofazasi uchun hokimiyatlar xodimlari, favqulodda vaziyatlar vazirligi vakillari, mudofaa vazirligi va Milliy gvardiya jalb etilgani, shuningdek ko'ngillilar tomonidan katta yordam ko'rsatilayotganini ma'lum qilgan. Kulsara Atirau oblastining 60 ming kishi yashaydigan shahri. Mazkur aholi yashash manzili mintaqaning suv toshqinidan eng ko'p jabr ko'rgan qismidir. Shaharning qariyb 3dan 1 qismi suv ostida qolgan. Kulsaradan 30 mingdan ortiq kishi evakuatsiya qilingan. Ayollar, bolalar, pensionerlar shaharni tark etgan. Erkaklar, talabalar va maktab o'quvchilari esa ishlash va shaharni suvdan himoyalash uchun qolgan. Kulsaradan chiqishda bir necha kolonnadagi avtomobillar navbati hosil bo'lgan. Ayrim mashinalar esa qumli yo'llar bilan harakatlanishga tushgan. Qozog'istonda bahorgi toshqinlar nafaqat aholi yashash manzillarini suv ostida qoldirmoqda, balki katta miqdordagi suv G'arbiy Qozog'iston oblastidagi kuydirgi, Sibir yazvasi bilan kasallangan qoramollar ko'milgan joylarga qadar yetib borgan. 14 ta qabr va qoramollar ko'milgan 8 ta qabriston suv ostida qolgan. Qishloq xo'jaligi vazirligi bu hududlarda epizodik vaziyat barqarorligicha qolayotganini bildirgan. Kuydirgidan nobud bo'lgan jonivorlar yoqish orqali yo'q qilinadi. Kul esa atrofida dezinfeksiya vositalari joylashtirilgan beton sarkofag yaratilgan holda ko'miladi, degan Qishloq xo'jaligi vazirligi vakili Oljas Telebeden matbuot anjumanida. Uning so'zlariga ko'ra, jonivorlarning qoldiqlari ko'milgan joylar germetikalangan. Mutaxassis suv bosgan obyektlarning barchasi suv chekingandan keyin qayta ko'rib chiqilishini aytgan. Sirim oblasti veterinariya sanitariya xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i Nurqayir Kusaynovning aytishicha, kuydirgi qo'zg'atuvchisi tuproqda omon qolishi mumkin. Shuning uchun endi chorva mollariga yuqish xavfi bor. Bu qabristonlar suv ostida qolgan hududlardagi barcha hayvonlar kuydirgiga qarshi emlanishini bildirgan. Qozog'iston rasmiylarining so'nggi hisob-kitoblariga ko'ra, Rossiyadan kelayotgan katta miqdordagi suv Ural daryosi bo'ylab 3-5 kun ichida Qozog'iston chegarasiga qadar yetib kelishi mumkin. Biz uchun hozirda asosiy xavf Ural daryosidir. Hozir uning Rossiyadagi qismi toshmoqda. Shu tufayli biz suvni Qozog'istondan kutyapmiz. Vaqtdan yutib kerakli ishlar qilinmoqda. Ilmiy tadqiqot markazlari hisob-kitob ishlarini amalga oshiryapti, degan gidrologik monitoring boshqarmasi boshlig'i Bavurjan Jekijanov. 8 aprel kuni Suv resurslari va irrigatsiya vazirligi vakili Moldir Abdullayev Rossiyaning Orenburg oblastidagi Iriklinskiy suv omboridan chiqarilgan katta suv 20 kun ichida kelishi kutilayotganini aytgan. Aprel kuni mamlakat prezidenti Qosim-Jomart To'qayev qozog'istonliklarga murojaat qildi. Davlat rahbari bahorgi toshqinlar ko'lami qor kuchli darajada erishi bilan bog'liqligini aytgan. Balki bu o'z ko'lami va oqibatlari bo'yicha so'nggi 80 yildan ortiq vaqtdagi eng yirik ofatdir, degan u.
To'qayev hukumatga aholiga yordam ko'rsatish uchun davlat moddiy zaxiralarini ishga solishga ko'rsatma bergan. Vaziyat qiyin, ammo umidsizlikka tushmaslik kerak. Biz bu holatni to'g'rilaymiz. Asosiysi inson qurbonlarining oldini olish. Sizlardan birontangiz ham davlat e'tiboridan chetda qolmaysiz. Barchangizga moddiy va boshqa yordam ko'rsatiladi. Sizning barcha moddiy yo'qotishlaringiz qoplanadi degan Qozog'iston prezidenti. Suv xo'jaligi muammolari ilmiy axborot markazining Qozog'iston bo'limi eksperti Quralo Yaxiyeva keng ko'lamli suv toshqinlarini qishdagi yuqori harorat va yomg'irlar bilan izohlaydi. 2010-yildayoq suv bo'yicha ekspertlar va ekologlar global iqlim o'zgarishi jarayoni boshlangani to'g'risida bong urgandi. Havo o'zgarishi bilan bir qatorda drenaj yo'llari qurilishida, kanallar va ariqlarni tozalashda, shaharlar va posyolkalarning bosh rejasini tuzishda mahalliy relyef hisobga olinmagani, suvni muhofaza qilish zonalari va palasalarga rioya qilinmagani ham toshqinlarga sabab bo'lmoqda degan ekspert BBC bilan suhbatda. Bunday ko'lamdagi tabiiy ofatning oldini olish uchun suv kodeksiga o'zgartirish kiritish va bu normalarga rioya qilish kerak bo'ladi. 2003-yilda kodeksga suv resurslari zarariga o'zgartirishlar kiritilgan deb hisoblaydi Yaxiyeva. Suv fondi va inshootlar yerlari mahalliy okruglar balansiga, hokimiyatlarga o'tkazilgan. Bunday vaziyat takrorlanmasligi uchun barcha inshootlar va yerlarni suv xo'jaligiga qaytarish, oblast va rayon miqyosida suv xo'jaligi tashkilotlarini moddiy texnik baza hamda yaxshi ish haqi, ishlash sharoitlariga ega kadrlar bilan kuchaytirish darkor, deydi Yaxiyeva. Qozog'iston bosh prokuraturasi suv toshqinlari yuzasidan Aqto'be, Almaty va Atrav oblastlarida 4 holat bo'yicha tergovga qadar surishtiruv ishlarini boshlagan. Prokuratura organlari aholi yashash punktlarini suv bosishi, yo'llar, ko'priklar, gidrotexnika inshootlari va boshqa obyektlar vayron bo'lishi sabablarini o'rganmoqda. Xususan prokurorlar byudjet vositalarining sarflanishi, suv toshqinlarining oldini olish bo'yicha rejalar o'z vaqtida va to'liq bajarilganini tekshiradi. Huquq tartibot rejimini ta'minlash bo'yicha huquqni muhofaza qilish organlari faoliyati joylardagi prokurorlar tomonidan muvofiqlashtiriladi, deyiladi Bosh prokuratura xabarida.